Assalomu alaykum. Sizlarga eng zo'r sotilib turgan, trendda bo'lib turgan 3 xil komplekt набор larini обзор ini qilib beraman. Bu набор imiz jami 26 gram, bu 10 gram atrofida, bu 16 gram atrofida bo'ladi. Bu so'nggi modelda, итальянский modelda ishlangan komplektlarimiz hisoblanadi. Bu дорика lar bilan bezatilgan komplektimiz, bu цепочка miz esa змейка ni eng so'nggi modeli. Sariq змейка итальянский modelda ishlangan. Кулон ham chiroyli sachoqlar bilan bezatilgan. Общий grammi 26-27 gram atrofida, narxi 30 million so'm atrofida bo'ladi. Bu набор imiz ham so'nggi modada ishlangan, trendda bo'lib turgan набор lardan biri. Komplektimiz, sirg'a yuzukimiz дорика lar bilan bezatilgan. So'm oltindan ishlangan, qoshi yo'q, sifati zo'r, ilishmaydi, azatib osadigan narsa. Bu esa розочка model, eng chiroyli modellardan biri. Kelinlarni bo'ynini bezab, chiroyli bo'lib, bo'ynini to'ldirib turadigan narsa. Общий grammi 25 gram atrofida bo'ladi. Narxi 25-26 million so'm atrofida bo'ladi. Bu набор imiz ham eng so'nggi modadagi chiroyli набор dan hisoblanadi. Komplektimiz 8 gram atrofida, so'm oltin, qoshi yo'q. Bu yerlari mening qoshdim bo'lib jildirab ko'rinib turgan tumaloqlar ham дорика bu. Faqat oltindan ishlangan. Yana bu цепочка miz Midas цепочка, dim chiroyli yalpildab turadi bo'ynida, shishirilmagan, mustahkam. Kundalikka taqsam bo'ladi. Кулон i ham chiroyli, so'nggi modeldagi кулон. Общий набор imiz 25 million so'm atrofida bo'ladi. Komplekt olacak bo'lsangiz, bizlarga keling. So'm 2 etaj 87 do'kondamiz. Mavjud opa deb kelavering.